Duzoqi turlaridan bittasi bir navi kuydirib, yoqib azoblasa, ikkinchisini muzlatib azoblaydi. Bu muz atigi 20 gradus deymiz, atigi endi hammamizga qiyin aslida. Lekin qiyomatda, duzoqda Alloh mana shunday azoblardan o'zi asrasin. Bu o'tkinchi inshaalloh nuroniylarimiz hayot tajribalaridan kelib chiqib aytsa, mutaxassislarimiz gidrometeorologiya stansiyalaridan xabar beradi bu vaqtincha ekanligini. Hammamiz bilamiz, biz bu shimoliy qutbga nisbatan ekvatorga yaxshi yaqinroq turamiz, demak bizda albatta issiq kunlar inshaalloh keladi. Bu vaqtinchalik, mana shu vaqtinchalik degan bir tushunchani kengroq tushunib olsak maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Sovuq kelsa sovuq deymiz, issiq kun kelsa issiq deymiz. O'rtada mo'tadil kunlar, xudoga shukr deymiz, yomg'ir sani yomg'ir yog'di deymiz. Xullas nima qilsak ham, xudo nima marhamat qilsa ham insonga to'g'ri kelmas ekan ba'zan. Nafsimiz shunchalik Allohga qanoat, shukr ko'rsatgan kuningga shukr degan bir tushuncha ba'zan insonni nafsi tufayli tark qilib qo'yar ekan yoki inson unga e'tibor bermay qo'yar ekan. Aslida hamma narsa vaqtinchalik ekanligini bilganda inson sabr degan bir tushunchasi unda kuchliroq bo'lardi. Manfaati, natijasi serhosilroq bo'lardi shu sabr bir tushunchadan. Vaqt, umr, daqiqa, soniya hozir bu suhbatga tayyorgarlik ko'rish asnosida bitta domlamiz bilan bitta kitob ko'rib o'tiruvdik. Bir shoir she'r yozgan ekan, o'zi uch qatorgina umumiy ma'nosi kunlar kelib kech kirganda kun juda qisqa kelibdimi deb aytib qolar ekan odam. So'ng bir vaqt keladi insonga, bir muddat keladi. Yil bir pasda o'tib ketdimi deydi. Keyin insonga yana bir payt, bir muddat keladi. O'tgani kuni yillarimiz tushdek o'tib ketdimi deydi. Kichkinaligida yosh bolalar, mana hozir maktab o'quvchilari ham kanikul, ertalab uyg'onadi, nonushtasini qiladi, o'yin kulgu qilguncha qarasa kech kirdi, bor yod uxlatsa voy bir pasda o'tib ketdimi, yana ozgina o'ynay deydi. Bir o'spirinlik paytiga kelib qolganda, o'rta yoshga kelib qolganda yil bir pasda o'tib ketdi, mana 2023 keldimi deydi. Nuroniy bo'lib, duogoy bo'lib o'tirganda ana shu kunlarimiz, yillarimiz bir pasda tushdek o'tib ketdi deydi. Ana shu narsani shoir shuni uch qatorgina she'rida bayon qilib bergan ekan.